Yoshlarning kitob o'qishga bo'lgan qiziqishini kuchaytirishga, ularning kitob bilan do'st tutinishga, aholining kitobxonlik salohiyatini oshirishga alohida e'tibor qaratish kerak degan edi davlatimiz rahbari. Darhaqiqat, kitoblar insoniyatning qalb gavhari, tafakkur xazinasidir. Assalomu alaykum aziz hamrohlarimiz. Sizlar bilan tafakkur yo'lida yana birgamiz. Bugungi hamrohimiz xush ovoz xonanda Alijon Isoq bo'ladilar. Assalomu alaykum Alijon aka. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Bizni ko'rsatuvimiz o'z nomi bilan tafakkur yo'li deb nomlanadi. Bevosita tafakkur albatta nimaga borib taqaladi? Ma'rifatga, ma'naviyatga, tarixga borib taqaladi. Ya'ni tarixsiz kelajak yo'q. Avvalo mana shu butun yoshlarimiz uchun, xalqimiz uchun eng kerakli bo'lgan ilmni oshiradigan, ilmga qiziqtiradigan mana shu tafakkur yo'li ko'rsatuvi ijodkorlariga men rahmat deyman. Chunki tarixsiz kelajak yo'q deganingizdek, mana bu buyuk allomalarimizni, buyuk bobolarimizni hayot yo'llarini va bizdan oldingi o'sha buyuklar qanchalik mashaqqatlar bilan ilmlar olib, qanchalik bizga oltin meroslar qoldirganligini o'rganish jarayonida bizning yoshlarimizni aqliy salohiyati oshib dunyoga bir ravshan ko'z bilan qaraydigan va birov bilan suhbatlashganda ularni qalbidan chuqur joy oladigan darajadagi bir ulug' narsaga muvaffaq bo'lishadi. Tarix shunchalik bir qiziq narsaki, buyuk bobolarimizni hayot yo'llaridagi bir qiziqish jarayonida men ham hayotimda bir katta o'zgarish bo'lib ketdi. Mana shu ko'rib turganingizdek shaxmat o'yiniga yangilik kirdim. Yangilik ham bevosita tarix bilan bog'liq. Albatta. Buyuk sarkarda Amir Temur bobomizning hayotlarini audio yozuvdagi o'sha jarayonlarini eshitib, jangdagi holatlarni eshitib, ta'minot guruhiga shunchalik chuqur fikrlar, yaxshi iliq so'zlar bildirganligini o'zim eshitib shaxmatga juda ham qiziqaman. Oilamiz bilan qiziqamiz. Mana 92 yoshni qarshilayotgan hoji otam borlar. Bizni mabodo agar ko'rib turgan bo'lsalar, hoji ota baxtimizga sog' bo'ling deyman. Aka-ukalarimiz bilan, jiyanlarimiz bilan uyda o'sha hamma o'ynaydigan butun dunyoga mashhur shaxmatni o'ynab yurardik. Qancha yillardan bir. Keyin mana shu audio yozuvni eshitib manda bir fikr paydo bo'ldiki, nima uchun jangda ta'minot guruhi haqida shunchalik bir chuqur fikrlar bildirilgan, shaxmat o'yinida ta'minot guruhi yo'q degan bir savol kelib qoldi. Keyin buni o'zimni kallamda, o'zimni o'sha nima deydi, ong ostiga olib, buni ancha charxlab yurdim. Umuman nima turtki berdi Alijon aka? Mana shu tarix siz aytayotganingizdek, Amir Temur bobomizning o'sha tarixni o'rganish jarayonida ta'minotchi shunchalik jangda ko'p ish berganki, ta'minot guruhisiz butun boshli 120 minglik askarlar o'sha nobud bo'lib ketishi mumkin edi degan. Shaxmat o'yini ham jang maydonida gap. Shu ikkita podsho turibdi, bu yoqda uni askarlari, yordamchilari, piyoda askarlar. Bular harakatni boshlangandan keyin bu yoqda shunchalik bir qiziq jarayon ketadiki, o'yin o'zini bir oti bilan shohmot. Shohmot bo'lishi mumkin yoki durang bilan tugashi mumkin. Endi shu o'yin jarayonida men telefonimda Chesscom degan o'yin bor. O'sha shaxmat o'yinini Play Marketdan ko'chirib olib, chet ellik raqiblar bilan kim bo'lishdan qat'i nazar o'sha onlayn o'yin o'ynab ketaverasiz. Keyin audio yozuv qo'yilgan turardi. O'sha Amir Temur bobomizning hayoti 26 soatlik o'sha audio yozuv. O'shani ham eshitib, ham o'yin o'ynab, keyin o'sha ta'minot guruhini qo'shmasam bo'lmaydi degan bir g'oya keldi. Uyga keldim, o'sha uyda bir o'zimiz qaychi bilan nimalarni kesib yangi shaxmat turini yaratyapmiz deb o'g'limiz bilan, kichkina o'g'lim bilan qiziqib, o'g'lim uni olib kel, buni olib kel,
qog'oz qalam olib kelib buni bo'yab chiqamiz 4 santimetrdan qilib baklashkalarni qopqog'ini bu yoqqa qizillarni bu yoqqa yashillarni qo'ydik-da ta'mirot guruhini yasab 80 katalik doska yasab o'ynadik. O'ynadik, juda ham qiziq chiqdi. Keyin shaxmatga qiziqadigan odamlar oldiga bordim. Keyin ular bilan o'ynab ko'rdim, ularning fikrini eshitdim. Yana qayta-qayta o'sha bir jarayon bo'lavordi. Keyin menda bir fikr tug'ildi, buni endi patentlab olmasak, bu g'oyani endi baribir bu yangilik Adliya vazirligiga uchrashdim. Mutaxassislar ko'rdi va bizga shaxmat plus yaratilganlik to'g'risida patentlab berishdi. Keyin o'sha butun dunyoda hozir internet zamoni, ijtimoiy tarmoqlarda Play Market'da o'sha shaxmat plus o'yinini yaratish g'oyasi tug'ildi. Hozir o'sha programmes yigitlar bilan gaplashdik. Ularning ham jamoasi mana shu O'zbekistonda juda ham katta ishlarni bajarayotgan dasturchilar bilan suhbatlashdik. Menga birikta do'stlarimizdan o'sha shaxmat plus o'yinini yaratganligi qanchalik muhim yoki bo'lmasa sen oldindan bir o'ylab yurganmiding degan bir savollar bo'ladi. Bu bir buyuk bobomizga bo'lgan hurmat yuzasidan va buyuk allomalarimiz ulg'ayib katta bo'lgan mana shu O'zbekiston farzandi sifatida men aytamanki, bu bizni O'zbekistonimiz uchun yangi shaxmatni dunyoga olib chiqish uchun bitta katta yo'l ochildi desam mubolag'a bo'lmaydi. Chunki bu baralla aytishimga sabab shaxmat ustalari ekspertlar guruhi o'sha Bobur Sattorov hamda Baxtiyor Jumayevlar mana shu doskada 5 partiya o'yin o'ynab ko'rishdi. Ular shunday xulosaga keldilarki, oldingi shaxmatdan ko'ra bu 2.5 barobar kuchli ekan degan xulosaga kelishdi. Juda qiziq o'yin bo'ladi. Men o'zim juda qiziqaman. Bo'sh bo'ldim, kimgadir telefon qilaman-da, shaxmat o'ynaylik falon joyda, keling. Bu o'zim yaratganligim uchun ham, men uchun ham bitta qiziq. Lekin ularning fikri men uchun juda ham qiziq bo'ladi. Bu bunaqa ekanda, men bunaqa bo'lganda bunday men kutganim yo'q edim. Shunchalik qiziqib ketdim. Keyin ular telefon qilish boshlaydi. Chunki boyagi o'zbek milliy maqollarida iboralar borki, yengilgan kurashga to'ymaydi deydimi? Shuning uchun agar kimnidir yutib qo'ysangiz, u raqibi sizni izlaydi. Yana o'ynaylik, yana o'ynaylik. Xudo xohlasa bizni yosh o'sib kelayotgan yigit-qizlarimiz albatta bu o'yinda o'ynab ertaga O'zbekistonda chempionatlar o'tkazish rejalarimiz bor. Yaxshi-yaxshi sovrinlik chempionatlar o'tkazamiz. O'sha chempionatlarda mana shu shaxmat plus o'yinida g'olib bo'lib, yaxshi sovrinlar egallab, kitoblar o'qib bizni O'zbekistonimizni o'zlarini bilimi bilan dunyoda olib chiqishda o'z kuchlarini ayamasin deb har doim bir xudodan kuch-quvvat so'rab qolamiz yoshlarimizga. Shaxmat turiga qiziqishingiz o'sha yoshligingizdan beramidi yoki keyinchalik o'sha Amir Temur bobomizning audio kitoblarini eshitganingizdan keyin? Avvalo sizni farzandingiz ham xudo xolasa jahon chempionlari bo'lsin. Chunki kitob o'qigan inson, aqliy shaxmat bilan shug'ullangan inson hech qachon yutqizmaydi. Sababi bo'sh vaqti bo'ladigan bo'lsa, bema'ni o'yinlardan ko'ra o'sha kerakli o'yinlar bilan shug'ullanganimiz yaxshi. Hayotda men o'ylaymanki, farzandni tarbiya qilish uchun atrof muhit, birinchi o'rinda o'sha maktabdagi ustozlar va o'sha kitoblarni qanaq qilib tushuntirib beradigan ustozlar. Ustozlari ham ustozi bor. Mana shu birinchi maktabga borib ustoz deb ko'rganimiz o'sha Mastura Ochilova degan bizni ustozimiz bor. Hozir xudo xolasa umrlari uzoq bo'lsin. Mana shu ustozimizni men konsertlarimda ham yo'qlaganman va meni adabiyotga, tarixga qiziqishimga sababchi bo'lgan ustozlarimga ham kattadan katta rahmat deyman. Kitob shunchalik odamni ulug'laydiki,
bugün bilinmasligi mumkin. Undagi bilimi bugün hozir hozirroq ko'rinmasligi mumkin. Natijasini bermasligi mumkin. Albatta. Yillar davomida uni o'sha tafakkuri oshganligini, mukammal inson bo'lganligini vaqt ko'rsatadi. U davralarda hech qachon so'zda yoki bilimda o'sha atrofdagilardan ustunligi bilinib, uni obro'yiga obro' qo'shiladi, daromadiga daromad qo'shiladi, uni mavqei oshadi, hamma narsaga o'sha ilm sababchi deb o'ylayman. Endi bu shaxmat o'yiniga biz bolalikdan qiziqqanmiz desek bu xato bo'ladi. Mana shu poytaxtimizga kelib o'sha ustozimiz Muhammadjon Shokirovning qullarida 3-4 yil shogird bo'lib yurdim. Keyin o'sha qishloqqa borganimda atrofda qo'ni-qo'shnilar yig'ilishib qolsak, bekorchi bo'lgandan keyin nimadir o'ynash kerak. Kimdir narda o'ynaydi, kimdir qarta o'ynaydi, kimdir shaxmat o'ynaydi, kim xohlaganini o'ynaydi. Butun dunyoda 8 milliarddan oshiq odam bor. Qancha shaxmat ustalari bor, qancha olimlar bor, qancha shaxmatchilar bor. Lekin ular o'sha uyg'unlik to'g'ri kelmaganki, Amir Temur hayoti bilan bog'lamagan o'sha fikrni bitta joyiga jamlamaganda, o'sha eshitmagan bo'lishi ham mumkin. O'sha ham shaxmat o'ynab, ham Amir Temur audio yozuvini eshitganligim mana shu yangi shaxmat turini yaratishga menga sababchi bo'lib qoldi. O'zi eshitmoqchi bo'lib yurganmidingiz yoki bexosdan qo'lingizga tushib qoldi? Yo'q, men ancha yildan beri qayta-qayta eshitaman. Buni masalan, bugun eshitib, ertaga bu 24 soatlik audio yozuv, 25 soatlik audio yozuvni bir kunda eshitmaysiz. Bir kunda eshitsangiz, 1 soat, 2 soat eshitasiz yoki yo'lda ketganingizda eshitasiz mashinada. O'sha tugaydi, tugagandan keyin yana boshdan qo'yaman. Yana boshdan qo'yaman. Qiziqqanligim qanaqadir bir menga Amir Temur hayoti men uchun bir hamrohdek bo'lib qoldi. Alijon aka, masalan, ko'p eshitamizda so'zlarimizdan bitta kitobni ham o'qisangiz, masalan, bir marta o'qiganingizda tushunmasligingiz mumkin. Lekin uni 2-3 marotaba o'qisangiz, uning asl maqsadi, vazifalarini asta-sekinlik bilan tushunib borasiz. Albatta. Bu hozirgi bizi O'zbekistonimiz uchun matbuotlarda, mana ekranlarda qo'rqmasdan bu tarixiy narsani bemalol gapirib o'tirishimizga bitta narsa sabab ham bor. Biz chunki bu g'oyani birodan o'g'irlamaganmiz. O'zimizni o'sha hayotda kelib chiqib yaratgan narsamiz. Lekin hozir bizda buni agar o'sha muxlislarimiz ko'rib turgan bo'lsa, bu o'sha shaxmat doskalaridagi bu toshlarimiz endi bu ikki xil piyodani bir o'zgartirilgan varianti. Bu ta'minotchini tagi to'rt burchakligi bilan va uchida uchi borligi bilan farq qiladi. Sabab bu ham jangchi, lekin ta'minot guruhi bilan shug'ullanganligi uchun yem xashaklar yig'ish bilan, oziq-ovqatlar yig'ish bilan shug'ullangan bular. O'sha uchun tagini to'rt burchak qilib yasattirdik buni. Bu ham jangchi, agar o'sha borib ular yonida o'sha oltin tangalar bo'lgan mollar, qo'ylar sotib olishgan 80 ming, 100 ming askarni 6 oylab bir joyga olib ketishdi, o'zi bo'lmaydi. Ta'minot guruhini shunchalik ish ko'p bo'lganki, bular o'sha askarlarni hayoti uchun kerakli bo'lgan oziqalarni o'sha otlar ishongan zaxirasi bo'lgan ekan. Albatta, albatta. Buni o'sha uchun ham men shaxmat doskasiga qo'shib yangilik yaratishga bizga nasib qildi. Buni nimadan yasadingiz endi? Buni endi ochig'i buni o'sha bolalarni katta qilganda birinchi bo'lib beshikka chopasiz. Men o'ylab topdimki, buni qaysi hunarmandni oldiga borsam, mana ishim bitadi degan bir maqsad bo'ldi. Keyin beshikchilarni oldiga bordim. Shaxsa bizda bir beshik yasaydigan usta bilan uchrashib, 100 dona yasatib oldim bundan. Keyin o'sha kimlar bilandir o'yinini o'ynaymiz, sovg'a qilaman doskani. Keyin ta'minotchi toshlari bilan beraman. Keyin oxiri Chorsiga keldimda o'sha bir Abduhamid akamizni topib, men aytdim, men endi bu yangilikni kimga bo'lsa sovg'a qilib yoki nima qilishimga to'g'ri keladi, menga ko'proq yasab bermasangiz bo'lmaydi deb. Juda mayda ish ekan. Men aytdim, men tirikchilik mayda-mayda tomib-tomib
Kul bo'ladi. Ben bu dostga hazır bu Navoiyda Sanjar degan yigit bilan hamkorlikda o'sha men g'oyalarni berganman. Yasa beryapti. Shaxmat maktablariga men bu o'quvchilar uchun men bu doskani tarqatyapmiz. Ta'minotchi toshlarni yasab, har bitta doska bergan odamimga 8 ta tosh ham berishim kerak. Chunki bular ularda bor, ta'minotchi toshi yo'q. Ham doska beraman, ham 8 ta tosh beraman. Endi 100 ta odamga doska beradigan bo'lsam, bundan nechta ketadi shunda? 800 ta bo'ladi. To'g'rimi? 800 tasi 10 ming so'mdan nechta pul bo'ladi? 8 million bo'ladi. 8 million bo'ladi. O'sha 8 million 100 ta odamga tarqatsam, men ham doska, ham men bundan o'zim yonimdan tarqataman. Endi hozirgi kunda bir 700-800 ta o'sha muxlislarimiz o'ynashyapti, lekin men yo xomiylik uchun emas, boshqa uchun emas, bu o'zim tarqataman shu narsani. Buni menga foydalik tarafi yo boshqa emas, ertaga Samarqandda o'tkaziladigan o'sha jahon chempionatida o'sha Magnus Carlsenlar kelib, men shu doskani o'ynab, bu zo'r o'ynagan, buni ommalashtirish kerak desa, bu bizi O'zbekistonimiz uchun qanchalik boylik bo'lishini tasavvurga sig'dirib bo'lmaydi. Pul bilan o'lchab bo'lmaydi bu obro'yni. O'sha kunlar o'tib, yillar o'tib, agar O'zbekistonda o'sha yaratilgan yangi shaxmat plus o'yinini targ'ib qilib va buni doskalarini, toshlarini yasaydigan o'zimizda zavodlar paydo bo'lsa, bemalol buni shaxmat plus vatani O'zbekistondan chet elga eksport qilsa ham bo'ladi. Albatta bo'ladi. O'ylaymizki, bu shaxmatning yangi turi tez kunlarda ommalashib, butun dunyoda O'zbekistonning nomini ko'klarga ko'taradi degan umiddamiz va ishonamiz. Ilohim, aytganingiz kelsin. Samarqandda jahon chempionati o'tkazilishi hech kimning xayolida yo'q. Bir xudoni bir o'zi yo'l berib, butun dunyodagi shaxmat ustalarini Samarqandda jamlayapti. Men o'ylaymanki, mana shu suhbatimiz bekordan bekorga poytaxtimizni ko'rkam, eng bir ulug' joylar, go'zal maskani Amir Temur muzeyida olinayotganligi ham bejizga emas. Nasib bo'lsa, xudo xolasa Samarqanddagi o'sha jahon chempionatida mana shu o'yinimizni taqdimotini chet elliklarga ko'rsatamiz. Xudo xohlasa, ular ijobiy, yaxshi fikr bildirib, agar bu o'yinni ular qiziqib qolishadigan bo'lsa, yillar o'tib jahon olimpiadasi ham mana shu o'yinda o'tkazilishi hech gap emas. Ajdodlarimizga ham bir e'tibor qaradigan bo'lsak, eng buyuk insonlar bizni O'zbekiston va O'rta Osiyodan yetishib chiqqan. Shu boisdan aynan bizni kelajagimiz bo'lgan yoshlarimiz ham o'zimiz o'rta yoshliklarda ham juda ko'plab ilmli insonlar bor. Masalan, sizni hech kim o'ylamaganki, bir kun kelib Alijon Soqov shunday bir nima deydi, aqliy jihatdan aqlni charxlaydigan o'yin turi bo'lgan shaxmatni yangi turini o'ylab topadi va buni hayotga tatbiq qiladi deb. Endi bu tafakkur yo'li ko'rsatuvini ko'rib turgan muxlislarimiz rostdan ham bu Alijon Soqov o'sha chiroyli qo'shiqlar aytib beruvdi, bu shaxmat qayerdan kelib qopti bunga kallasiga yoki bir qayerdan kelib qopti bu g'oya deydiganlarga, men o'zi bolaligimdan she'rlar yozib turaman, o'zim qo'shiqlar yarataman, sport sohalariga juda ham qiziqaman, futbol o'ynaymiz do'stlarimiz bilan, hamma o'yinlarga qiziqamiz, lekin bu bir bizni peshonamizga yozilgan bir baxt qushi desam ajab lanmayman. Alijon aka, baribir nima deydi, insonni kasbi, sizni tanitgan yo'nalishingiz bu san'at yo'nalishida. Shuning uchun baribir teletomoshabinlarimiz ham, yoshlarimiz ham sizdan hech bo'lmaganda bir ko'plik bo'lsa ham qo'shiq eshitishni xohlaydi. Shu jumladan iloji bo'lsa aytib bersangiz yaxshi bo'lardi. Rahmat. Endi ijodkordan ijod so'rasa xursand bo'ladi ijodkor. Chunki biz nimadir yaratib, nimadir qilganimiz bilan, lekin yuragimiz baribir o'sha san'at tomonlarga xayolan uchqisi keladi. Or bo'lsa millatning
kız oğlanıda muhabbet tuyğusu aksa kanıda toy bolsa yurtunun har hanadanıda dünyada en bahtli bir halk bulamız dünyada en bahtli bir halk bulamız bir halk bulamız bir halk bulamız dünyada en bahtli bir halk bulamız yurt üçün taralsa şirin navalar küygemez bulsa yeru samalar şükrana kiltirip kılsak dualar dünyada en bahtli bir halk bulamız dünyada en bahtli bir halk bulamız yurt üçün atalsa ezgü ahtımız hiç kaçan kulamaz tacu tahtımız 70.000 avlatga yeter bahtımız dünyada en bahtli bir halk bulamız dünyada en bahtli bir halk bulamız bir halk bulamız bir halk bulamız dünyada en bahtli bir halk bulamız bir halk bulamız bir halk bulamız dünyada en bahtli bir halk bulamız. Alijon aka, avvalambor vaqtingizni ajratganingiz uchun, e'tiboringizni ayamaganingiz uchun sizga tashakkur aytamiz. Rahmat. Yangi-yangi loyihalarda birgalikda ishlash nasib qilsin. Avvalo shu shaxmat plus yangi uslubi, yangi turi ommalashib, ommalash yo'lda bizni ham ozgina bo'lsa ham xizmatimiz singsin. Biz ham faxrlanib yuraylik. Sog' bo'ling. Millatning ma'naviy ma'rifiy dunyosini kitoblarga bo'lgan munosabati, kitobxonlik darajasi bilan aniqlash mumkin. Hech birimizga sir emaski, ajdodlarimiz butun dunyoga o'zining ma'rifati, kitobxonligi bilan tanilgan. Shuning uchun ham yurtimizda bugungi kunda kitobxonlik madaniyatini oshirishga alohida e'tibor berilmoqda. Aziz hamrohlarimiz, sizlar bilan tafakkur yo'lida yana ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz.